Avvalroq Toshkent shahrining Mirobod tumani hududida joylashgan mehmonxonada yong'in chiqqani haqida xabar berilgan edi. Holat yuzasidan Favqulodda vaziyatlar vazirligi munosabat bildirdi. Qayd etilishicha, voqea kecha 16-oktyabr kuni soat 17:17 da Toshkent shahar Mirobod tumani Shahrisabz ko'chasida joylashgan mehmonxonalardan birining rekonstruksiya qilinayotgan binosining tom qismida yong'in sodir bo'layotgani to'g'risida Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xabar kelib tushgan. Shunga ko'ra 14 ta yong'in qutqaruv ekipaji voqea joyiga yetib borib, yong'in qurshab olingan va yong'ini bartaraf etilgan. Ma'lum bo'lishicha, Favqulodda vaziyatlar vaziri general-mayor Abdulla Qoldoshev, Toshkent shahar hokimi Shavkat Umrzoqov hamda Toshkent shahar Favqulodda vaziyatlar, ichki ishlar boshqarmalari, Milliy gvardiya va prokuratura rahbariyatlari voqea joyiga yetib borgan va yong'inni bartaraf etish jarayonini to'liq nazorat qilgan. Yong'in oqibatida tan jarohat olgan va vafot etganlar to'g'risida xabar kelib tushmadi. Hozirda yong'inning sababi va keltirilgan moddiy zarar miqdori aniqlanmoqda, deyiladi xabarda.